Siz sevgan xonanda Jasur Umirov rasman qamaldi. Nega va qanday? Albatta video davomida hammasini ko'rib bilib olasizlar. Aziz vatandoshlar, mavzudan chetlashgan holda sizlardan bu video kengroq tarqalishi uchun bir iltimosim bor. Ya'ni bu videoga bir dona like bosishingizni iltimos qilaman. Kimda-kim meni iltimosimni yerda qoldirmay yetdim deb 7 harakat bilan like bosgan bo'lsa, agar mabodo Alloh rozi bo'lsin. Siz yaxshi insonsiz. Bir inson sizdan iltimos qilsa, doim bajarishga harakat qiling, zero bu bir savobdir. Videoni boshlaymiz, marhamat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda o'sha mashhur Maks Madiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, bugungi videoni boshlashdan oldin ushbu kanalga obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Zero bu kanal sizlarga ochilgan, sizlar uchun xizmat qiladi. O'shaning uchun bemalol podpisatsiya qilishingiz mumkin. Pastda albatta. Xo'p, mavzuga o'tamiz. Agar esingizda bo'lsa, ko'plab blogerlar, jumladan men ham Jasur Umirovni haqida videolar chiqargan edik va bu adashmasam voqea bo'lganiga 3-4 oy bo'ldi chamasi. Albatta, bu voqea tegajonlik zo'rlash haqida edi. Achig'ini aytadigan bo'lsam, Samarqand Ichki ishlar vazirligi xabar berishiga qaraganda Jasur Umirov qamalgan. Albatta, bu haqida batafsil ma'lumotlar hali beri yetib kelgani yo'q, lekin nimaga qamalgani haqida sizlarga eslatma. Hozir bir qancha videolar bor, hozir birgalikda o'shani eshitamiz. Va siz ham kommentariyaga o'z fikringizni qoldirasizligiga umiddaman. Chunki ushbu kommentariyani o'qishadi va o'qib chiqishi eskilarni. O'shaning uchun bemalol ochiq oydin kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Marhamat, videoni birinchi tomosha qilamiz. Har xil ichimliklar olib keldi. Kanyak, shunaqa narsalar bo'ldi. Siz avval kanyak ichganmisiz? Yo'q. Unaqa narsalar ichmaganman. Kiyim menga majburlab ichirdi. Ich, ich deb qo'limga tutqazib. Nima bo'ldi? O'zingizni, aqlingizni, shuingizni yo'qotdingizmi o'sha ichkanizdek? Meni chaqirdi. Senga gapim bor. Do'koning menga seni qiz bola emas deb aytdi. Dedi. Shunaqami? Yo'q. Unga ham aytdim, unaqa emas. Do'konamni chaqirmoqchi ham bo'ldim, qo'ymadi. Men turmoqchi bo'ldim, o'rnimdan ustiga bilan yelkamni bosdim. Keyin nomusingizni aytdim. Ha. Keyin chiqib ketdi. Baqirdi. Baqirganimdan keyin hammasi keldi. Ko'chaga chiqib ketdim. Ko'chaga chiqqanimdan keyin mashinani haydab keldi-dagi sochimdan tortib urib mashinaga mindirib tashladi. Oqshom? Ha. Ko'chada odamlar yo'qmi? Yo'q. Bu uyda hech kim yashamasmidi yordam berishga? O'zini odamlar. Keyin nima bo'ldi? Keyin do'konamnikiga qo'yib ketdi. Do'koningizni opasinikiga mi yo do'koningizni o'zinikiga? O'zinikiga. O'sha voqealar bo'layotganda do'koningiz sizga yordam bermadi? Yo'q. Endi hozir nima o'ylayapsiz? O'zingizni qanday his qilyapsiz? Kelmayapti eshak. Agar shu narsa o'xshamasa o'zimni o'ldirmoqchiman. Juddayam qiynalib ketdim chunki. U ham mendek azoblanishni xohlayman. Men shuncha oydan beri qiynalib yuribman. U bo'lsa hali ham rohatda yuribdi. Har kun o'lib tirilaman. Dadam bilan mazalitda uyda yashayapman. Qonun oldida javob berishni xohlayman. Qiynalishni xohlayman. U ham menga o'xshab. Alo. Alo. Eshitaman. Nimaga u? Men bordim, kelmading yonimga. Nimaga borishib kelasiz bolangiz? A? Nimaga borishib kelasiz? Kelishim kerak emasmi? Yo'q. Nima uchun chaqirding bo'lmasa meni yoqa? Bular kelaman dedilar, nima qilay? Odam yo'qsa gaplashamiz dedi. Ha. Odam yo'qsa gaplashmaymiz bilasizmi? Kimga o'xshab gaplashdim men? Siz nima qan yo'qsa o'rgandingiz? Nimaga yo'qsham ekan men senga? Ma'am, vaqti kelganman yo'q qizga, qulim uchun ham boshqa mugan. Keyin darchi javob beraman, qonun oldida. Aka, menga yotish oldida shantaj qilib yotdilar. Vaqti tushunmayman. Qiziz bor, nima deb yozgan? O'shanga kuringlar, bo'ldi. Siz uyingizdan chiqarib olgansiz. 100 martalab qiz qochib ketgani delalar yotib katta qo'rg'onda. Mingta bachcha kelib yozgansiz, vaqti ikkita bachcha ichida qizingizni olib chiqib ketgan otasizda menga gapirib yozib qo'yibsiz. Tushunmadim, nima deding?
Her katta korkan yol denen, şu bacalar içine alıp gitkenmişsiz, kız kaç gitkendi. Yok. Bugün ki bu, mikrofonla gelip mikrofonla içine alıp gitkendi. Kız izde iyi gitti ki, kim hoş geldi geçe, hamasın bilader mi kız izde gönderler, hamasın. Hamasın kilitir göremem ben abi. Tamam, şunu bine yerde gel, sütte kilitir versen gitti. Hamasın kilitir göremem, hamasın. Lekin? Ben ya kulum mücine bir kuyamı başladım bugün. Ekspertiz yani ben de yaptı. Nereye attı? Haberin var mı senin? Yok haber. Nereye şey attı? Konu oldu mu? Yol veren. Ondan. Kim uz konunda bilen telefon orkali bağlandı. Yemin ama sen de sözü bir cide kukulu hake. Cide kukulu. Bilanışım var ben yiyem hake. Sen de etpettiği torki mi attı ve şinasını da yapıplarsın. Hiç de biraz şeyim var. Ben yanımda ulan yemezken. Lütfen ben rastım. Bu şesayda bu derdini izleyen kuş yazmadığım ülkede infolle kurup çıkıp anlasın indilerse onu kim mi kanaş kim mi dışı bile ülkeci kurge prokuratura kurge onu o gel ettenime olsa bu şene kanaş edem bittim anı ki ben şimdi kalıbım buna yönet tanmaz. Siz bilen suhbetleşken videolarını ya audiolarını taşla bir şey yaptı bunlar da. Bu yerde siz haymayla boraman deyapsiz, kel deyapsiz, ko'rishaylik deyapsiz, o'sha vaqtda e'tiroz qilmayapsiz-da. U boshqa sebablar bo'lganda, u vaqt o'tsa, juda ko'p anaqa bo'lgan, ne bilan? Hozir gapni qilaverib, farmanda qilaman, olasan, yo'q, yo'q, deb tuhmat bo'ldi. To'g'risi, bitta o'zchi kimi majbur qilinmagan. Majburlash bo'lsa, to'g'rini shunday aytish kerak. Udun xohishi bilan bo'lgan, lekin yetish bo'l, chantash bo'l. Bu boshidan chantash bilan kim bilmayman bo'lgan. Gap so'zidan qizni qizlarga mana yozib bergan bor, mana hech kim unaqa majburlagan yozgan. Boshqaringiz. Buni qilgan bolalar ikkita bir ishgan shular samarqandli bo'lib qilgan bilan ularni yozmay men yozdirgan. Ishimizni bir qism pul olish maqsadi. Uyu so'ragan, bana qilgan. Siz o'zingiz ham shu ishni qilganmisiz? Yo'q, yo'q. Bolalarim bo'lgan. Ekspertizani ham qo'limga oldim-da, advokat kelyapti. Ekspertizada o'sha kuni bo'lgan. Yo'q, bo'lgan, narsalarim bo'lganmi, balki. Lekin men uni majburlashdan boshqasi bo'lmagan ekanki, voy yetmagan, bizga yetmagan, hech narsa to'g'ri yozmagan, boshqalar. Albatta tushundinglar degan umiddaman video rolik shu yergacha edi. Agar yana qandaydir xabarlar bo'ladigan bo'lsa, sizlarni birinchilardan bo'lib boxabar qilishga harakat qilaman. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Siz sebab lekin tan olmagan kanal Max Madiyev kanal dedingiz. Oxirgacha ko'rganlar kattakon rahmat sizlarga.